Папочка, привет! Я пришел домой. Ye, sartarosh o'g'lim keldi-ku. Папочка, привет, как дела? Voy, мамулька лазит. Ой, ой, charchagansan, ishlar bilan o'ynayman, skalka chiqadi. Voy. Voy o'ylayman. Ana. Ana. Hamza, tez uyimga keling. Hozir uyimda qon to'kiladi. Нет, вот так делай. Вот. Hamsiya, o'g'lim sartarosh degandingiz-ku. Sartaroshda mana 3 yildan beri endi ko'raman buni. Папочка, я не sartarosh, я стилист, понятно? Stilist ekan. Блин, мамочка, это что такое? Men bugun sizni shunday красивая qilaman, adam bugun oqadilar. Mani yuragim ko'tarmaydi buni. Urib o'ldiraman hozir mana. Ay to'xtang, hamsiya, urmang bachani. Ana shu urib urib o'zi bachani jilli qilgansiz. Urmang, yaxshi gap bilan tushuntirsa bo'ladi-ku bachaga. Manga qara, jiyan, sochingga qara, kiyimingga qara. Sanga shu yarashib o'tiribdimi? Erkak qilgan, мужик qilgan ish qilsang bo'ladi. Bor sochingni oldir, yugur, yugur. Jonim, man даже kech qolayotganimda ham yugurmayman. Voy, yuzingizdan aylanay, sevishingizni ko'raylik. Hamsiya, sizni bachangizni man ham ursam bo'ladi? Soling. Hamsiya, нервы qilmang, yaxshi bo'lib ketadi olamman. Bo'ladi, nasib etsa. Mayli hamsiya, я домой. Mayli, пока. Nima uchun kim ekan? Ye, onangimga. Nima bo'lyapti bu yerda? O'zim o'yim, xohlasang ko'r. Nima bo'ldi? Amaki, ochrat bilan. Nimaga ochrat bilan? Tinchlik? A shu yerda o'g'li stilist-ku. Bular sochini taratmoqqa kelmiş. Qo'ymay turib to'yima. O'z o'yima. Asalim, ozgina tezroq harakat qilishimiz kerak edi. Ko'chada ochrat ko'payib ketdi. Hozir adam kelsa hammamizni o'ldiradi, tushundingizmi? Vo. Alo. Onangimga. Hamsiya, o'g'lim siz tarafga qarab qochibdi. Katman patman bilan urib saqlang. Ada, amaki, nima qilay? Kasbim shunaqa. Bunga qarangda, nima qilay men hozir buni? Men nima qilay? Qo'ying, urmang. Buni o'ylantirasiz, keyin kallasi ochiladi hamsiya. O'ylantiring buni. O'ylanasanmi? Nima? Nima? O'qing hamsiya. Iloyim yaxshi bo'lsin. Ha. Rahmat sizga, rahmat. Man aytdim, o'ylantirsangiz qulog'ingiz tinchiydi dedim. Dadajon, men ketaman. Ha, nima bo'ldi? Tinchlik? Onam uyiga ketaman. Ha, nimaga urdimi? Yo'q, So'kdimi? yo'q. A, nima qildi? Hech qilgani yo'q. 2 kundan beri makiyaj, прическа, makiyaj, прическа. Sog' bo'lasizlar. Ketinglar, to'xtang, hali yarmini bo'lganim yo'q-ku. Hamsiya, bachangizni kallasiga tepsa maylimi? Teping. Karilzot yo'q menda bitta yana. Папочка, o'rtog'im olib keldim. Привет. Ye, onangimga. Привет. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizmi? Bu ham stilistmi? Yo'q, kosmetologman. Patalik deymi? Bu kosmetolog deydi-ku. Hamsiya, iltimos bitta uring, xo'p-da. Yo, to'xtang ana, hozir sharoitga qaraymiz. Qaymi? Kosmetolog nima degani u? Yuring, ko'rsatib beraman. Shu holatda 20 daqiqa tursin. Xo'p, umuman qimirdamang. Hamsiya, qishloqda rasvo bo'lmasak bo'ldi-da. Kosmetolog degan shu ekanda. Bilmayman, yuzimga damlatdi, yopishtirib ketdi-ku. Qo'shiq aytamizmi? Qaysini? Shahlo Ahmedova, qani? Ha, X Y Z. Gaping uzun DJ sen. Vikri vikri. Hamsiya, bunga qarang. Ye, onangimga. Endi urmasak bo'lmaydi hamsiya. Qaysisini urasiz? Men kosmetologim. Stilist bilan o'zim shug'ullanaman. Ha, kosmetolog. Ha! Badaningdagi yunging qani? Depilyatsiya qildirdim. Kultuvasa qildim deydimi? Soling. Man qizil bayroqman. Adam meni urishiga qarshiman. Bo'ldi. Bo'ldi, men urmayman san bacha. Mana hamsiya uradi. Hamsiya soling. Ha, bo'ldi, tamom. Men yashil bayroqman, men faqat hamsiya bachasini uraman, ke. Bola, hammaga salom, sizlar bilan Zokir jala. Tushunmadim, ada, nima bo'lyapti jala? Men mani hamsiya urdiryapsiz. Siz nima qo'lingiz qisganmi? Men tushunmadim jala. Uyutmisha qapti hamsiya. Yana bitta urayman hamsiya. Uring ham o'ziga qaytsin. Endi o'ziga kelganda. Ha, keladi. Salom alaykum O'zbekiston, yaqinlarim, birodarlarim. Men noldan ko'tarilgan O'lganman. Nima qildingiz buni? Saturn bo'yligi bu. Bilmayman. Men noldan ko'tarilgan. Hay bacham. Jang beringlar menga. Hamsa. Jangariman. Endi bo'lgandir. Я импортный бомж, to'g'ri. Yemi? Enana fotmi, enana fa. Ftun, ftun, ftun. Dance. Eşkimi kalbimde bilmezdim garip eyler felek her ne Yana uraymi hamsiya? Yo bu safar o'zim uray hamsa. Mani bachamki. Balkim to'g'rilanar. Ha, sinab ko'ring, davay. Keyin ham bacham. Ada, nima bo'ldi hozir? Ana, qaytdi sochidan aylanay. Ha, stilist bo'lsa ham o'zimiz yaxshi. Yaxshi. Kel bacham. Biza mana nima Stylvan tagida o'tiribmiz. Toshkent City'da. City'da. Ha, ha. Ha, ko'rdim sizlarni. Hozir boraman, hozir. Kelyaptimi? Ha, kelyapti ana bu yoq. Привет. Toshkentda urmanglar хотя бы. Ana, zo'r tegdi. Shu yurish yoqmaydi-da. Adashib qolmadingizlarmi Toshkentda? Birinchi marta kelishimiz emas. Oldin ham kelganmiz jiyan. Tak, unda qaranglar, birinchi salonga boramiz, mana mo'ylovlarni to'g'rilatamiz, и sochlarni oldiramiz. Keyin shopping qilamiz. Shopping yoqadimi sizlarga? Voy, shinasi. Keyin ovqatlanishga boramiz. Yuringlar, men mashinada bo'laman. Hamsiya, nima qilyapti bu? Mana qarang, o'g'lim chopaylik, o'zimiz aylanaylik, sharmanda bo'lamiz bo'lmasa. Menga qarang, mani o'g'lim yonga boraylik. Ye, sizni o'g'lingiz bormi? Aha, mani o'g'lim 5 yildan beri Toshkentda trenirovka qiladi, mujigu boksyor mani o'g'lim. Nima oldin aytmagansiz? Ha, endi aytmaganman, endi siz. Yuring qanaqa o'g'lingiz ko'raylik. Ha, buchi. Ha, bu o'zi bilan o'zi Ha, ketdi. ketdik. Hozir men sizni o'g'limni ishxonasiga olib kiraman. Mani o'g'lim haqiqiy mujik. Ana sportsmen, hozir xonasiga kiramiz, menimcha trenirovka qilayotgan bo'lishi kerak. Yuring, keling. Qani keling hamsiya. Shu o'g'lingiz? Ha, menimcha adashdik hamsiya, yuring. Iye, dada? Mana, dada deydi. Dada, men sizga hozir hamma narsani tushuntirib beraman. Nimani tushuntirmoqchisan o'g'lim? 5 yildan men shahardaman, sen trenirovka qilib yuribsan, chempion bo'lasan desam, sen nima qilyapsan bu yerda? Dada, men bu yerda Dilshod Naylisman. Naylis? Ha, hamsiya o'g'lim ingliz tilidan aylis olatgan. Yo, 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 u naylis degan tirnoq taqlid degan, tirnoq taqlid ekan bu. Shundoqmi, tirnoqchimisan? Ha? Burniga uring, burniga. Nima? Burniga, burniga uring. Nimaga aynan burniga? Reklamamiz bor, urib kelamiz. Hay? Doktor shu desangiz, hamsayam bachasini urdi. Shunga siz oldingiz olib keldik. Buni sportsmen deb o'ylagandi. Qarasak, tirnoqchi bo'lib chiqdi bu. Shunga bir burnini almashtiraylik shu kuni. Iloji bo'lsa shuni miyasini ham almashtirib bering, doktor. Burunlarni ko'rdim. Bir tomondan suyagi singan. Xudo xohlasa to'g'rilab beraman. Faqat bitta yomon tomoni bor. Operatsiyadan chiqmaydimi? Chiqolmaydimi? O'lamanmi yo? Yo, o'lmaysiz. Faqat operatsiyadan oldin sochingizni olib kelishingiz kerak. Ha, sochimni o'zimiz qoparib olamiz. Yurqan, to'g'riga qarab yurqan, bir normal. Yana bir marta. Davom. Ha, yur. To'g'ri yur, erkak o'xshab yur. Mana, qara, mana. Mana, ana shunday yur qani, to'g'ri. Normalni yur, mana. Yur qani. Mana normalni yursa bo'lar ekan, mana. Erkak o'xshading. Ya, ada, menga серьёзный bo'lish yarashmaydi. Mana ishla. Nima bu ada? Eshak nimasi? Nimasi? Oyog'i. Ko'rmisan, lapatka-ku. Birinchi marta ko'ryapsan. Hozir ana shu bilan yer ag'darasan. Kim bu? Ibi, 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 ibi. Zo'r narsa ekan, ha, papichka? Haqiqatdan ham bacham, yomon narsa ekanda. Bunda faqat yer ag'darsa bo'ladimi yo boshqa ish qilsa ham? Ha? Ha, buni aytyapsanmi? Qo'y uni joyiga, kimdir keldi. Maqsading nima? O'g'lingiz salonimizdan ketgandan beri umuman klient yo'q. Men o'g'lingizni olib ketgani keldim. Hech qayerga bormaydi o'g'lim. O'zi sizlar yonlaringizda borib ana shunday bo'ldi. Stilistlik erkagi kasbi emas. Tushunyapsizmi? Siz olib ketaman deb xayol qilmang. Olib keta olmaysiz mendan. Oyiga 10 ming dollar beraman. $100 kelmayapti-da onang endi.